Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videoda Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi haqida so'z boradi. O'zbekiston Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shilishi borasidagi muhokamalar anchadan buyon davom etmoqda. 10-aprel kuni hukumat a'zolari Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi bilan hamkorlik masalalari bo'yicha deputatlarning savollariga javob qaytardi. 28-aprel kuni esa O'zbekistonning Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi bilan hamkorligi yuzasidan Oliy Majlis Qonunchilik palatasining yakuniy qarori qabul qilindi. Deputatlar O'zbekiston Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kuzatuvchi maqomida qo'shilishiga ovoz berdi. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi qanday tashkilot? Uning tarixi qanday? Ichki ixtiloflari bormi? U a'zolariga nima berdi va O'zbekistonga nima bera oladi? Video davomida shu kabi savollarga javob olasiz. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi 2014-yil 29-mayda tovarlar, xizmatlar, kapital hamda ishchi kuchining erkin harakatlanishi uchun va iqtisodiyotda o'zaro muvofiqlashtirilgan yagona iqtisodiy maslaklarni amalga oshirish uchun xalqaro huquq subyekti sifatida tashkil etilgan. 2015-yil 1-yanvardan boshlab faoliyat yuritib keladi. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi Armaniston, Belarus, Rossiya, Qozog'iston va Qirg'iziston hukumatlari o'rtasida imzolangan shartnoma asosida yuzaga keldi. Moldova Respublikasi 2018-yil 14-maydan buyon Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi uchrashuvlarida kuzatuvchi maqomida ishtirok etib keladi. Ayni paytda Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi va Eron, Vyetnam, Singapur, Serbiya o'rtasida erkin iqtisodiy hududlarni tashkil qilish bo'yicha bir qator bitimlar imzolangan. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi a'zo mamlakatlari erkin iqtisodiy hudud tashkil etish maqsadida Xitoy, Kuba, Misr, Tailand, Mo'g'uliston, Hindiston, Isroil bilan muzokaralar olib bormoqda. Rossiya Federatsiyasi prezidenti tashabbusi bilan yuzaga kelgan mazkur iqtisodiy hamkorlik bir qarashda Yevropa ittifoqidan nusxa ko'chirayotgandek tuyulsa-da, prezident Putinning 2005-yil 25-aprelda Rossiya Dumasida xalqqa qilgan murojaatidagi quyidagi fikrlar diqqatga sazovor. Sovet ittifoqining parchalanib ketishi asrning eng ulkan geosiyosiy fojiasidir. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi tashkil qilinishining ildizlari. Qozog'istonning sobiq prezidenti Nursulton Nazarboyev 1994-yilda Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqini tashkil qilish taklifi bilan chiqdi. 1995-2000-yillar davomida mazkur ittifoqni tashkil qilish uchun tayyorgarlik ko'rildi. Huquqiy asos tayyorlandi. 2000-yil 10-oktyabr sanasida Ostona shahrida Belarus, Qozog'iston, Rossiya, Tojikiston va Qirg'iziston rahbarlari tomonidan Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi tuzish haqida bitim imzolandi. Bu bitim 2001-yil 30-maydan kuchga kirdi. Bitimga muvofiq yagona iqtisodiy makon va bojxona ittifoqi to'g'risidagi kelishuvlar asosida belgilangan maqsad va vazifalarni amalga oshirish yotadi. Shuningdek, erishilgan bitimlarning amalga oshirilishi uchun tashkiliy huquqiy asoslari va a'zo mamlakatlarning ma'qullashi ham belgilab beriladi. 2001-yilning may oyida ittifoqning asosiy organlari Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi kengashi va Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi integratsiya qo'mitasi vazifalarini belgilab beruvchi muhim hujjatlar qabul qilindi. 2005-yil noyabr oyida Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi moliyaviy iqtisodiy siyosati bo'yicha kengash tuzildi. 2006-yil 24-yanvar sanasida Sankt-Peterburg shahrida o'tkazilgan kengashda O'zbekistonning Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo bo'lish haqida bitim imzolandi. 2006-yil iyun oyida Minsk shahrida o'tkazilgan kengashda yagona iqtisodiy makon doirasida ish olib borishga kelishildi. 2008-yilning oktyabr oyida O'zbekiston hukumati Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi samaradorligi va muvofiqligi borasida shubha bildirib, undan chiqish haqida bayonot berdi. 2008-yil 12-noyabrda Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi O'zbekistonning tashkilotga a'zoligini to'xtatish borasida qaror qabul qildi. Bunga O'zbekiston birinchi prezidenti Islom Karimovning iltimosi asos sifatida ko'rsatildi. Shu yilning 12-dekabr sanasida Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi kengashida O'zbekiston iltimosi rasman tasdiqlandi. 2009-yilda bojxona ittifoqining ustida turuvchi bojxona ittifoqi komissiyasi tashkil etildi.
2011-yilda Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin yagona iqtisodiy makon rejasining amalga oshirib boshlangani haqida bayonot beradi. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi qanday tartibda ish ko'radi? Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqining bosh organi davlatlararo kengash hisoblanadi. A'zo mamlakatlar orasidagi qaror kelishuv asosida qabul qilinishi belgilangan. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqining doimiy faoliyat yurituvchi organi Integratsiya qo'mitasidir. Mazkur qo'mita yig'inlari yiliga kamida 4 marta o'tkazilishi belgilab olingan. Qo'mita qarorlari a'zolarining 3dan 2 qismi tasdiqlagan holatdagina amaliyotga joriy etiladi. Tashkilotga a'zolarning ovozi to'lov badallariga asoslangan holatda belgilanadi. Shundan kelib chiqiladigan bo'lsa, Rossiya 40, Belarus 15, Qozog'iston 15, Qirg'iziston 7.5, Armaniston 7.5 ovozga ega. Rossiya badallari ko'pligi hisobga olinadigan bo'lsa, Rossiya Federatsiyasining ovozlari hal qiluvchi ahamiyatga ega ekanligini ko'rish mumkin. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi bosh kotibligini hozirda Toyir Mansurov bajarib kelmoqda. Shuningdek, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqining parlamentlararo komissiyasi ham mavjud bo'lib, Rossiyadan 42 nafar, Belarusdan 16, Qozog'istondan 16, Qirg'izistondan 8, Armanistondan 8 deputat tashkilotning mazkur komissiyasi tarkibiga kiritilgan. Kotibiyat bosh qarorgohi Sankt-Peterburg shahrida joylashgan. Iqtisodiy masalalarni hal qilish, rivojlantirish maqsadida Rossiya va Qozog'iston o'rtasida maxsus bank ham ish olib boradi. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi tarkibida inqirozga qarshi kurash olib boradigan fond ham mavjud bo'lib, uning maqsadi jahon iqtisodida yuz bergan inqirozni bartaraf qilish uchun ko'mak berishdan iborat. 2012-yilda Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi sudi ham faoliyat yuritib kelmoqda. Mazkur sud a'zo mamlakatlar o'rtasidagi nizolarni hal qilishni maqsad qiladi, lekin qanday harakat qilishi tashkilotga a'zolik badallarini ko'proq to'layotgan mamlakatlar misolidan ham bilib olish mumkin. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqining muammolari. Ko'pgina iqtisodchilar Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqining Yevropa ittifoqiga o'xshab, samarali ittifoqqa aylanishi borasida shubha bildirib keladi. Shishkov bu tashkilotning integratsion rejalarini soxta hisoblaydi, chunki amalda integratsion hodisadan ko'ra dezintegratsiyaga intilish kuchliroq. Bu tashkilot integratsiyaning soxtaligi avvalo tovar oqimining statistikasida namoyon bo'ladi. Tovar ayirboshlash absolyut ifodaday ko'rinsa-da, amalda bu nisbiy qisqarib kelmoqda. Asl sabab esa raqobatbardoshlikning o'ta past darajasida. Mahsulot importi bilan shug'ullanuvchilar esa o'z yaqinlaridan ko'ra sifatli mahsulot ishlab chiqaruvchilarni afzal biladi. Bozor iqtisodiyoti esa mahalliy sifatsiz mahsulot ishlab chiqaruvchidan ko'ra sifatli mahsulot ishlab chiqaruvchiga tomon yuzlanadi. Natijada o'z mahsulotlarini eksport qilishga umid qilayotgan ittifoqchilarning mahsulotlariga talabning kamayishiga olib kelmoqda. Xom ashyo zaxiralarigina bundan mustasno. Integratsiya sustlashuvining yana bir omili Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi a'zo mamlakatlari iqtisodiyotidagi katta farq hisoblanadi. Birinchidan, Rossiya Federatsiyasi iqtisodiyoti barcha a'zo mamlakatlar iqtisodiyotini qo'shganda ham ulkanligidir. Ikkinchidan, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi a'zo mamlakatlari iqtisodiy taraqqiyot darajasiga ko'ra ham miqdor ham sifat jihatidan turli taraqqiyot bosqichida. Markaziy Osiyo respublikalarida aholi jon boshiga to'g'ri keladigan yalpi ichki milliy mahsulot hajmi Rossiyanikidan ancha kam. Misol uchun, Qozog'istonda 25%, Qirg'izistonda 70%, Tojikistonda 90% darajada. Belarusda o'rtacha ko'rsatkichlar Rossiyaga yaqin bo'lsa-da, iqtisodiyotning rejalashtirilishi bois Markaziy Osiyo respublikalaridagi ko'rsatkichlardan ancha yuqori. Gapning indallosini aytganda, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi haqidagi balandparvoz gaplar amaliyotga ham, reallikka ham to'g'ri kelmaydi. Mahalliy rahbarlar Rossiyaning imperiyachilik qarashlariga shubha bildiradi. Qozog'iston sobiq rahbari Nursulton Nazarboyev Rossiya oziq-ovqat mahsulotlariga 200%lik boj joriy qilgan bo'lsa, Qirg'iziston mazkur tashkilotga a'zolik ziyon ekanidan butun jahon savdo tashkilotiga ham a'zo bo'lib oldi. Bu misollar esa Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqining kelajagi mavhum ekanidan dalolat. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi ichidagi nizolar va ixtiloflar. Belarus va Rossiya
Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi mamlakatlari integratsiyasini qay darajada kuchaytirishga intilmasin, a'zo mamlakatlar o'rtasida tovar ayirboshlashni kamayib borayotganini kuzatish mumkin. Ekspertlar nazarida Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi a'zo mamlakatlar o'rtasidagi o'zaro tovar ayirboshlashning qisqarishiga asosiy sabab milliy valyutalar qadrining pasayib borayotgani. Ayrim sohalarni hisobga olmaganda, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi ichidagi o'zaro nizolar ham mahsulot ayirboshlashining qisqarishiga sabab bo'lmoqda. Shunday nizolardan biri Rossiya va Belarus o'rtasida gaz narxi borasida yuzaga kelgan mojaro. Rasmiy Minsk gaz bahosini Rossiya Federatsiyasi ichidagidek belgilanishini talab qilmoqda. Ikki mamlakat kelishuviga binoan esa gaz yetkazib berish borasidagi shartnomada dollar formulirovkasi belgilangan. Qazib olishning narxiga qo'shimcha tarzda yetkazib berish xarajatlari ham Belarus hisobiga yoziladi. Gaz narxining dollarga bichilgan qiymati ortidan Belarus hozirda Rossiya Federatsiyasidan 281 million AQSh dollari miqdoridagi qarzga ham botdi. Mazkur holat rasmiy Minskning Rossiyaga qarshi o'ziga xos boj urushi boshlashiga ham sabab bo'ldi. Rasmiy Minsk Yevropa ittifoqiga tranzit qilinadigan energiya zaxiralari narxini oshirishni talab qilmoqda. Agar Rossiya narxni oshiradigan bo'lsa, Yevropadagi hamkorlarini yo'qotishi mumkin. Belarus xorijdan neft va gaz sotib olishni yo'lga qo'yar ekan, Rossiya va rasmiy Kreml o'rtasidagi nizolar davom etib kelmoqda. Qozog'iston va Rossiya. Qozog'iston qishloq xo'jaligi mahsulotlariga nisbatan Rossiya hukumati tarafidan o'rnatilgan cheklovlar Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi o'rtasidagi ixtiloflarning yana bir ko'rinishidir. Ustiga ustak, Rossiya Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi kengashi komissiyasidan Qozog'istonning Rossiyaga shakar va shakar mahsulotlari eksportini kamaytirishni so'ramoqda. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo mamlakatlar orasida Qozog'iston shakar eksportining hajmi ko'payishi Rossiya shakar ishlab chiqarish sanoatiga katta zarar yetkazar ekan. Qirg'iziston va Rossiya. Qirg'iziston Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga 5-chi bo'lib a'zo bo'lgan mamlakatlardan biri. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zolik davrida Qirg'izistonning yalpi ichki mahsuloti ko'paymadi. Aksincha, Qirg'iziston iqtisodchi olimlar hisob-kitoblariga ko'ra, mamlakatning Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zolik davrida mamlakat ancha yo'qotishlarga erishdi. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo bo'lgan Qirg'iziston hukumati o'z oldiga qo'ygan iqtisodiy kutilmalarga erisha olmadi. Mahsulotlar tan narxi ancha oshdi. Mahalliy ishlab chiqaruvchilar kasotga uchradi. Qirg'iziston Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo bo'lar ekan, mehnat migrantlarining hamda yuklarning erkin harakatlanishiga yo'l qo'yiladi degan shartnoma bandlari amalda o'z isbotini topmadi va Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi tashkilotiga a'zo mamlakatlar chegarasida qirg'iz tadbirkorlarining mahsulotlari 2017 yil kuzidan boshlab qo'shni mamlakatlar chegara punktlarida to'xtab qola boshladi. Natijada qirg'izistonlik tadbirkorlar yuklarining chegara punktlarida to'xtab qolishi oqibatida millionlab zarar ko'rdi. Aholining xarid qobiliyati o'smadi. Aksincha, Qirg'iziston aholisi qashshoqlik jari tomon qulamoqda. Qirg'iz so'mining rublga nisbatan inflyatsiyasi saqlanib qolmoqda. Qirg'izistonning davlat qarzi esa o'sishda davom etar ekan. 2020 yilga kelib bu qarz 4 milliard dollardan ko'proqni tashkil qilmoqda. Qarzdorlik foizlari esa o'sishda davom etmoqda. Armaniston va Rossiya. Armaniston hukumati rahbari Nikol Pashinyan bir necha bor qilgan ma'ruzalarida Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqining, xususan Rossiyaning Armanistonga bosim o'tkazganini iddao qildi. Bu avvalo energiya zaxiralarining Armanistonga yetkazib berilishi borasidagi narxlar haqida gap ketganda yuzaga chiqdi. Energiya ta'minotining Rossiyadan importi 80%ni tashkil qilayotgan Armanistonda mamlakat rahbari Vladimir Putin bilan bir necha marotaba gaz narxi borasida muzokara o'tkazgan. Shunga qaramasdan Armaniston Rossiyadan sotib oladigan gaz haqqi 1000 kubometr uchun 150 AQSh dollaridan 165 AQSh dollarigacha ko'tarilgan. Buning zamirida esa Armaniston hukumatining tergov surishtiruv ishlari jarayonida Rossiya gaz konserni qoshida tashkil etilgan Arman Gazprom sanoati ulkan tovlamachilikka yo'l qo'yganlikda yirik miqdordagi pullarni
o'zlashtirganlikda ayblandi. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo mamlakatlar o'rtasidagi bitimga muvofiq a'zo mamlakatlarning qarzi mamlakatlarning milliy daromadi 50% dan oshmasligi kerak. Ustiga ustak, Xitoy mahsulotlarining re-eksport ham koronavirus sharoitida qisqarib ketdi. Qolaversa, Qozog'iston Qirg'izistondan ayrim mahsulotlar eksportini cheklab qo'ydi. Natijada Qirg'izistonlik o'rta tadbirkorlik bilan shug'ullanuvchilar Rossiya va Qozog'istonda keskin raqobatga uchramoqda. Armaniston hukumati ham o'z navbatida bir tarafdan Yevropa ittifoqi va ikkinchi tarafdan Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi a'zolaridan manfaatli bo'lishga intilmoqda. Armaniston uchun Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi a'zo mamlakatlaridan arzon narxdagi gazni qo'lga kiritish imkoni paydo bo'ladi. Bu esa kelgusida populist arman siyosatchilarining biz xalqni arzon yoqilg'i bilan ta'minlayapmiz degan iddaolarini yuzaga chiqaradi. Nima bo'lganda ham bu arman siyosatchilarining yoqilg'i energetika sohasidagi tranzit mamlakat sifatidagi ahamiyatini kamaytirmaydi. Qolaversa, Armaniston Rossiya uchun o'z gaz, neft sanoatini Armaniston orqali yaqin sharqqa yuborish imkonini beradi. Armaniston sabab Rossiya Eron munosabatlari yanada mustahkamlanishi mumkin. O'zbekiston Respublikasining sobiq rahbari Islom Karimov 2014-yilda Rossiya, Qozog'iston, Belarus o'rtasida imzolangan Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqini siyosiy mustaqillikning barham topishiga tenglashtirgan va ushbu tashkilot kelajagiga shubha bilan qaragan. Bugun O'zbek parlamenti va Rusiy zabon nashrlari Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo bo'lish uchun garchi kuzatuvchi maqomida bo'lsa-da, O'zbekistonning kelajakdagi istiqboli haqida ko'proq qayg'urishlariga to'g'ri keladi. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi shaffof siyosiy tuzilma bo'lish istagida ekan. Mazkur tashkilotga a'zo davlatlar o'z mamlakatlarining manfaatlari va qo'shni mamlakatlarning manfaatlaridan kelib chiqqan holda ish yuritishlari tashkilot kelajagi uchun foydali. Ammo neft narxining keskin tushib ketishi jarayonida COVID-19 pandemiyasi vaziyatida Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi o'rtasida ishonchga asoslangan har qanday umid va taxminlar puch xayol bo'lib qolaveradi. Sababi Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi mintaqasida Rossiya iqtisodiy jihatdan o'tmishdagi bozorlarni egallashga har qachongidan ham tayyor. O'zbekiston va Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi haqida gap ketadigan bo'lsa, shuni aytish joizki, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi tuzilmasi faqat Rossiya manfaatlari asosiga qurilganini, O'zbekiston mazkur tashkilotga a'zo bo'lib kiradigan taqdirda ham o'zbek migrantlariga beriladigan patent miqdorining pasayishi yoki bekor qilinishidan boshqa ko'p narsa yutmasligini uqtirish kifoya. O'zbekiston iqtisodiyoti, ayniqsa aholisi mamlakatning jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lishidan ko'proq foyda ko'rgan bo'ladi. Shaffof, erkin iqtisodiyotda barcha Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zolikdan ko'proq manfaat oladi.